Mana hozir ertamanda nonushtadamiz, xudo xolasa. Ravshan akam bor, Bobur akam, mana mana qadrdonlar. Tiko brend jamoasi, Mustang jamoasi. Aka, bu rostdan beraverasizmi? Bittadan skuter? Hazillashmayapsizmi? Ha. Har bitta mashinaga bittadan skuter e'lon qilamiz, aka. Har bitta kelgan obunachimiz bittadan mashinani baraka qilsa, barakadan tashqari holatda bitta skuter подарка qilamiz, xudo xohlasa, inshaalloh. Kutib qolinglar shunaqa yangiliklar bizdan. E, ana bo'lmasam, qadrdonlar, juma bozorga bomba yangilik, ey, Bobur akamdan, ey. Dushanbadan joylarimiz ham o'zgargan, yangiliklarimiz ham, o'ta katta yangiliklar bilan chiqamiz. Tigo brend jamoasidan kutib qolaverasizlar. Faqat Mustang'izda shunaqa yangiliklar bo'ladi. E, gap yo'q, gap yo'q. Bang'alab tashlaylik, laglar, ey. Bosamiz. Arzoni Bobur akamda bo'ladi. Bosamiz gazini. Hammalaringizga juma ayyom bor, bozordamiz mana, qadrdonlar. Sumkalar kutinglar.